Qo'shqonlarni pul yengil chiqib qolsa olaman degan tanishlarga albatta jo'natib qo'ying. Bittadan like bosib, Chorvoqlam kanaliga obuna bo'ling. Soni 6 ta. 2 dona echkisi ham bor ekan. Ichi ham 1,5 million gektar ketaverar ekan aka. Xudo xohlasa arzonchi trendiga ketgan Abdulla aka meni qo'shmalardan. Abdulla aka bular ma'lumotni beraver aka. Akalar like bosib kanalga obuna bo'lib turinglar. 5 millionlik qo'shqonlarni barra qo'zin narxida 4 million so'mdan rasprodaja ketdi. Sunnatga o'tadigan jo'ytimiz bormi aka? Telefon qilsin, chiroyli qilib o'tib beraman. Dastlabkamiz qanchacha bo'ladi? Hammasini olsin Samarqandgacha. Qo'chqor akalar, xudo xohlasa yosh o'yligi necha oylik? Yosh o'yligi 7-8 oylik. 7-8 oylik. Bundan kattalari ham bor akalar. Bo'ylari 90 sm. Yemda turgan, yemini yeb turgan qo'chqorlar. Ha, ichini qaranglar aka, mana. 1,5 millionga ikkita ichki ketaverar ekan akalar. Telefon qilasiz. Bunda yuriroq variantlar ham bor. Telegramda ma'lumotini berishadi. Videoni tarqatib kanalga obuna bo'ling. Nomerlar 24 soat aloqada. Haftadan aytmayapman, chisi yil 2026-yil. Bu videoni qachon ko'rayotganimizni aloqaga chiqing. Sababi bu yerda uzilmaydi. Qo'yishga boqoma olaman desam, chiroyli qilib ma'lumotlarni berishadi to'g'risi. Aloqaga chiqing aka, zo'r bo'ldi.